sağ olayım. Qobil bey. Gap bo'lishi mumkin emas, Sadi. Oo. Boshda Psy muzikasiga o'ynadik-ku. Psy Gangnam Style butun dunyoga mashhur bo'lib ketdi. O'shani bitta narsa esim tushib qoldi, internetda o'qidim, Psy o'zbek ekan. Yomon qilding, Psy o'zbek ekan. Nima deyapsan? Kars-ku. Mana ishonmaysizlar, sizlar Psy o'zbek. Alisher Payz o'zbekchi ishonasizlar, to'g'rimi? U ham karis. Ha, qanaqa karis? Karis u. Alisher Payz g'irt o'zbek-ku. Men bilaman u Alayskiyda chimchi sotgan ilgari. Yo, sen nima uni karis deyapsan mana Alisher Payzni? Sen Alisher Payzni ko'rganmisan? Ko'zlari mundoq qisuvroq, tushunasan? Ko'zlari qisuvroq? U odamni ko'zlari qisuv emas, o'zi shunaqa qisib yuradi. Sen ko'rmagansan, faqat televizorda ko'rgansan. To'y hashamladim, mana kelganda ko'rganmisan? Ko'rganman, demak ko'rmayman. Hozir aralashmay turing, ko'rganmisan o'zi? Qani hech narsa ko'rganman. Sog' odam bo'lsang, ko'rganmisan? Voy, ha, ko'rganman. Ko'r, mana siz ko'rgansiz Alisher Payz. O! Mana shu Alisher Payz-ku, assalomu alaykum. Yo'q. Yaxshimisiz? Ko'zingizni katta ochib chiqqaningizni tanimayman, okan. Uzr. Yo'q. Tanish qiyin ekan, odamlar ko'zingizni katta ochib qarang, mana hech kim tanimaydi. Mana katta oching-ku. Ha, ko'rdingiz? Bizlar bilan yursang shunaqa ko'zingiz ochiladi, aka. Mana shunaqa. Yana bir bor guldiroq olqishinglar. Guruhiga qarsagina bo'lsin. Alisher Payz janoblari. O'zbekistonda respublikasida, O'zbekiston respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Alisher Payz, chiroyli. Yo'q, yo'q, to'xtang, to'xtang. Endi o'zim shaxsan dizayn guruhini muxlislardan biriman. Ashaddiy muxlislardan biriman. Ha. Ne, yolg'on gapirib g'alati o'tib ketyapsan. Yo, endi mayli, ukalarimiz yosh hali. Endi nima deganingiz? Men nimaga unaqa yuraman? Nimaga doim ko'zingizni qisib yurasiz deb sahnaning oldida hozir savol berishdi-da menga. Ko'zni qisgan boy bo'ladi-ku.